Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan rasmga fon qo'yishni o'rganamiz. Qani, boshladik. Buning uchun birinchi navbatda fon qo'ymoqchi bo'lgan rasmimizni ochib olamiz. Control O tugmasini bosamiz. Bizda kompyuterimizda tam faylni tanlaymiz. Mana men rabochiy stolga tashlab olganman bu rasmni. Rasmni ochamiz. Mana rasmimiz ochildi. Ana endi bu rasmni fonini olib tashlaymiz. F tugmasini bosamiz. Polni ekranga ishlaymiz. Mana bu yerda klubcha bor. Shuni ustiga 2 marta sichqonchani chap tugmasini bosamiz. Ana bu yerda novay sloy, emya sloy 0. Tahni bosamiz va qulib yo'qoldi. Bu nima uchun kerak? Bu rasmni bu o'zini turgan fonni olib tashlashimiz uchun kerak. Bu rasmni fonni olishni ikki xil yo'li bor. Mana bu yerdan lasso magnitoy lasso bilan olsak bo'ladi. Instrument prem nesli nasto bilan ham olsak bo'ladi. Yoki pero bilan ham olsak bo'ladi. Men ko'pincha peroda ishlayman. Bu qulay va osonroq. Qani, boshladik. Rasmni yaqinlashtirib chizib olamiz. Mana rasmimiz yaqinlashdi. Yaqinlashtirish uchun qaysi knopka bosiladi? Alt tugmasini bosib, sichqonchamizni buraymiz. Alt tugmasini bosib, sichqonchani burarkanmiz. Oldingi darslarimizda 3 ga 4 rasmga ham chizishni o'rgatgan edik, esingizda bo'lsa. Shu tariqa chizib olamiz. Iloji boricha mana yaqinroqdan mayda elementlargacha e'tibor berib kesib olsak, rasmimiz chiroyli, tabiiy chiqadi. Mana sochlar, misol uchun keraksiz sochlarni olib tashlashingiz mumkin yoki teparoqdan o'zingiz xohishingizga qarab tekda chiqib qolgan tolalari bo'lsa, o'shanga qarab chizib olsangiz ham bo'ladi. Aziz do'stlar, shunga o'xshagan videolar kanalga ko'proq joylashni xohlasangiz, bu videomizga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, yangi videolar chiqsa, sizga xabar boradi. Mana demak, bu rasmni kesib olyapmiz, aziz do'stlar. Albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Yangi videolar borib turadi, ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Mana kesib olib bu yerga keldik. Endi bu tashqi tomonni chizib olamiz. Ana bu tashqi tomondan chizib olamiz. Chunki fonni biz o'chirishimiz kerak. Mana aylantirib chizib keldik. Ana endi mana sichqonchamizni o'ng tugmasini bosganimizdan keyin mana bu oyna ochiladi. Biz obrazovat vedetelnyu oblast degan yozuvga kiramiz. Bu yerda mana bu oyna ochiladi. Dani bosamiz. Ana tashqi tomon belgilanib oldi. Ana endi buni o'chirish knopkasini bosamiz klaviaturadan. Enter da tepasida knopka. Ana bu fon o'chdi. Ana endi F tugmasini bosib, F tugmasini bosasiz. F yozilgan, ko'pchilik tushunadi F. Gapirsa. Yangi rasmni ochib olamiz. Fonga qo'yadigan rasmimizni. Qaysi tugma bilan ochildi? Control O tugmasi bilan ochiladi. Control O bilan ochilar ekan. Mana bu yerda mana rabochiy stolga fon deb yozib qo'yganman. Mana shu rasmni ochaman. Endi siz o'zingizga xohishingizga qarab rasm ochasiz. Mana ochdik rasmni. Endi bunga tashlaymiz rasmni. Mana bu belgi yordamida yoki klaviaturadan V harfini bossak ham shu instrumentga o'tadi. Shu belgiga o'tar ekan, V ni bossak yoki o'sha sichqoncha bilan
Mana tashladik. Qarang, rasm ko'rinmay qoldi. Mana bu yerga sloylarga e'tibor berish kerak. Mana rasmdagi bola tagidagi sloyga tushib qolgan, fon tepada. Buni o'rnini almashtiramiz. Fonni bosib turamiz va pastga tushiramiz. Qarabsizki, mana joyiga tushdi. Mana bu chiziqni yo'qotish uchun M knopkasini bosamiz va bitta fonga bosib qo'yamiz. Mana yo'qoldi chiziq. Ana endi alt bilan yaqinlashtira olamiz o'zimizga udobni qilib, xohlasak. Mana xohlasak uzoqlashtiramiz. Fonni o'zimizga ixchamlashtirib, katta kichik qilamiz. Mana bu yerdan kichraytirmoqchi bo'lsak, shift tugmasini o'zini bosib turib, stroncha bilan kichraytirsak, rasm cho'zilib ketmaydi yoki uzunlashib ketmaydi. Sichqonchani chap tugmasini bosib, o'zini normal holatida shift bosib turasiz. Kichrayadi. Normal holatda kichrayadi. Bo'lmasa, misol u yoni, bu yoni cho'zilib ketib, xuddi qovun holatida bo'lib qolishi mumkin. Fon. Menimcha yaxshi bu. Ana endi mana bu yerdan kesilgan joylarni bilmasligi uchun fon bilan bir qolib olish kerak. Buning uchun mana bu sulokka o'tkazamiz, bolani sulogiga. RAM ZT degan sulog instrument bor. RAM ZT, ya'ni tomchichaga o'xshash, bosilgan turda birlashtiradi bu fon bilan. Fon bilan mana bolani mana kesilgan joylarini sol qo'ldi, maydalab qilib olamiz. Mana ko'ryapsizmi? Tabiiy tushirilganga o'xshab chiqadi. Maydaroq qilish uchun qaysini bosildi? Enterda chap yondagi ikkita knopka katta, kichik qilar ekan. Qavsga o'xshagan knopka. Qavsga o'xshagan, lekin qavs emas. Shu tariqa davom etamiz. Mana e'tibor qiling aziz do'stlar, mana birlashib ketyapti. O'zingizni qiziqtirgan mavzuda agar video qilishimizni xohlasangiz, kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Rasmimiz tayyor. Endi buni saqlant qilib olamiz. Faylga bosamiz. Saqlant qilish uchun faylga bosar ekanmiz. Saqlant kak. Mana bu yerda nom yozamiz, o'zimiz xohlagan nom. Misol uchun rasmni yozamiz, rasm. Yoki ism. Bu yerdan kerakli formatni tanlab olamiz. Misol uchun hammasiga JPEG ketadi. JPEG formatda qilsangiz, ijtimoiy tarmoqlarga qo'yishga qulay. Shu formatni qo'llaydi ijtimoiy tarmoqlar. Telegram, boshqa. JPEG. Saqlant qildik. Da. Mana rasm tayyor. Ana endi rasmni ko'ramiz. Saqlantdan oldin e'tibor qilgan bo'lsangizlar, 10 yozuv chiqdi. O'sha katchisi bo'lsa, masalan 12 gacha bo'ladi. O'rtacha shu 10 ga. Mana biz taqlagan rasm. Mana o'zini foni. Mana bu yangi fon. Shu bilan videoga yakun yasaymiz. Kanalga obuna bo'ling. Sizdan yangi videolar kutib qoling. Rahmat.